Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugungi darsimizda sizlar bilan birgalikda qo'shish formulalarini qarab o'tamiz. Demak, birinchi savolimiz sodda savol ekan. Bu sinus 62 plus 28 ni eslatyapti. Sinus 90 gradus desa, 1 ga teng bo'ladi. Keyingi savolimiz bu tangens ayirmasi. Tangens 53 minus 8 ni eslatyapti. Tangens 45 bo'ladi. Tangens 45 gradusda 1 ga teng. Navbatdagi savolimiz, buni yoyib chiqamiz. Tangens alfa plus tangens beta 1 minus tangens alfa tangens beta. Demak, tangens yig'indisi argumentlar yig'indisi formulasi mana shunga teng. Tangens alfa 12 2 taqsim 5 3 taqsim 4 1 minus 2 taqsim 5 3 taqsim 4. Tepada 20 bo'lsa 8, unga 4, bunga 5 bo'lsa 8 10 23 taqsim 20. Pastda esa 20 dan 6 ayirsak 14 taqsim 20 bo'lar ekan. 20 lar qisqartirsak 23 taqsim 14. Bu kosinus alfa minus betadan yoyib yuborsak bo'ladi. Kosinus alfa kosinus beta qo'shilgan sinus alfa sinus beta. Va 2 ta minus plus bo'lib ketsa, minus sinus alfa sinus beta qoladi bu yerda. Bu bilan buni qisqartirsak javobimiz kosinus alfa bilan kosinus betaning o'zi qolar ekan. Navbatdagi savol bu bizda tangens x, tangens plus x plus y ni yoyamiz. Tangens x plus tangens y 1 minus tangens x tangens y barobar 20. Tangens x biz 1 ga teng, 1 minus 1 plus tangens y ni o'rniga a yozib turamiz. Belgilash holatida bitta proporsiya qo'rsak bo'ladi. 1 plus a barobar 20 minus 20a va bir tarafga bo'lsak 21a barobar 19. A teng 21 taqsim 19 taqsim 21. 6-chi savol. Demak, bu 145 gradus juda kattalik qiladi. 235 ham kosinus 145 chi 90 plus 55 gradus deb yozib olamiz. Nom o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Nom o'zgaradi. Minus sinus 55 gradus va ikkinchi chorakka tegishligini hisobga olishimiz kerak. Kosinus 180 plus 55 deb olsak bo'lar ekan. Shunda bu nomi o'zgarmaydi. Yoki birato'la kosinus 270 gradus minus 35 desak, birato'la sinusga o'tkazib yuborardik. Minus sinus 35 gradus bo'ladi. Bu ham 3-chi chorak bo'lgani uchun kosinus 3-chi chorakda minus. 2 ta minus plusga aylanib ketsa, demak buni yozishimiz bu sinus 55 sinus 35 deb olsak, kosinuslar yana yig'indisi 55 plus 35 ga. Kosinuslar yig'indisi emas, kosinus argumentlar yig'indisi bo'ladi. Kosinus 90 bo'ladi. Kosinus 90 gradus esa 0 ga teng. A javob variantimizga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, sinus alfa plus beta ga yoyib yuboramiz. Sinus alfa kosinus beta. Sinus beta kosinus alfa. Ayirib tashlaymiz. 2 sinus alfa kosinus beta. Mana bu bittasi bilan bittasi ketsa, yo'q, nargiz. Aksincha ekan. Demak, sinus alfa bilan bunisi ketsa, bizda demak sinus beta minus alfa formulasi qolyaptida hozir bu yerda. Sinus beta kosinus alfa, sinus alfa kosinus beta. Endi pastdagi buni ham xuddi shunaqa bo'yadigan bo'lsak, kosinus alfa plus beta, kosinus alfa kosinus beta plus sinus alfa minus bo'ladi, sinus beta. Plus 2 sinus alfa sinus beta. Buni bittasi bilan bittasi ketsa, demak kosinus alfa plus beta va sinus alfa sinus kosinus alfa kosinus beta plus sinus alfa sinus beta bo'ladi. Bu bizda kosinus alfa minus betani bildiradi. Ikkalasi nisbati tangens alfa minus beta deb yozsak, oldi minus bo'lishi shart, chunki mana bu o'rni almashib turgan hisoblanadi. Demak, tangens alfa minus beta deyishimiz mumkin. Minusni ichkariga tahsil qildirsak, tangens beta minus alfa bo'lar ekan. Chunki minusdagi javob yo'q ekan bu yerda. Xo'p, tepa nima eslatyapti? Tepa bizga kosinus 3x plus x ni bildiryapti. Pastchi kosinus sinus aniqrog'i 3x plus x ni bildiryapti. Demak, tepa kosinus 4x bo'lsa, past sinus 2x bo'lyapti. Bu tangens 4x ni bildiradi. C variantimizga to'g'ri keladi. Xo'sh, mana bu nimani eslatyapti bizga? Bu bizga fx teng bo'ladi kosinus 8x plus 4x ni bildiryapti. Demak, kosinus 12x bo'ladi. Kosinus 12x, x o'rniga pi taqsim 36 qo'ydik. Pi taqsim 36 qo'ysak, kosinus 12 ko'paytirgan pi taqsim 36.
bilan buni qisqartirsak 3 bo'lib pi taqsim 6 bo'ladi. Pi taqsim 6 deb bu 1 taqsim 2 ga teng. Kosinus shuning uchun javobimiz D variant bo'lar ekan. Tangens 75 gradusdagi qiymati. Tangens 75 gradusdagi qiymatini topishi tangens 40 plus 45 plus 30 gradusdan foydalansak bo'ladi. Shunda tangens 45, tangens 30, 1 ayrilgan tangens 45 va tangens 30 gradus bo'ladi. Hop, 1 plus 3 taqsim 3, 1 minus 3 taqsim 3. Shunda 3 plus 3, 3 minus 3 bo'lar ekan. Hop, bitta yer sanak to. Tangens 45 ta 1 ga teng va 30 gradusda 3 taqsim 3 ga teng. Joyda yaxshi. Demak, bitta irrasiyalni qutqarib yuboriladigan bo'lsa, tepa 3 plus 3 kvadrati, past esa 9 dan 3 arsak 6 bo'lar ekan. Tepa 9 agar bu 9 bo'ladigan bo'lsa 12 plus 6 dosida 3 bo'ladi. 6 ga bo'lsak 2 plus 3 bo'ladi. Demak, tangens 45 75 gradusda 2 plus 3 bo'lsa, tangens 30 gradusda 3 taqsim 2 ga teng. 2 bilan 2 qisqarsa, 3 bilan 3 qisqarsa, bu to'liq toza 2 degan javob kelib chiqadi. Navbatdagi savolga o'tamiz. Demak, bu ham yuqorida ko'rganimiz kabi misol ekan. Demak, sinus alfa plus beta yo'q bo'lamiz. Sinus alfa kosinus beta plus sinus beta yo'q kosinus alfa. Shunda minus kosinus alfa kosinus sinus beta. Bu ikkala shunday qisqargandan keyin, demak, javobimiz sinus alfa va kosinus beta qoladi. Bu tayyor. Endi keyingisi sinus alfa, mana buni yozsak bo'ladi. Kosinus beta minus sinus beta kosinus alfa desak, minus sinus alfa yo'q, kosinus beta. Bu bilan buni qisqartirsak bo'ladi. Shunda minus sinus beta kosinus alfa. Bular ikkalasi nisbatini olsak, ikkalasi nisbatini olsak nima bo'ladi? Sinus alfa bor, mana kosinus beta bor. Nisbat tangens alfani beradi. Kosinus beta bor, mana sinus beta. Bu minus kotangens betani beradi. Minus kotangens beta. Shuna javob mana B variantga to'g'ri keladi. Kotangens betadan 1 taqsim tangens beta deb yozishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, buni xatma-xat bo'lib yuborsak bo'ladi. Mana buni tangens alfa plus tangens betani tangens alfa plus beta deb yozamiz. Plus buni esa tangens alfa tangens betadan o'zi qolar ekan, sababi bilan bu qisqarib ketgandan keyin, xatma-xat bo'lganimizdan keyin. Xo'p, mana tangens alfa plus betani yozib yuborsak, tangens alfa plus beta, tangens alfa plus tangens beta, 1 minus tangens alfa yu, tangens beta bo'ladi. Davomida tangens alfa, tangens beta turibdi. Bu ikkalasi qisqarib ketadi, bu tepaga chiqadi. Tepaga chiqqanda minus tangens alfa bilan plus tangens ketadi, javob 1 chiqadi. Demak, C variantga to'g'ri kelar ekan. Keyingisi kosinus 72, sinus 72. Kosinus 72 ni o'zini yozib turamiz. Sinus 72 ni ham o'zini yozib turamiz. Va sinus 36 taqsim kosinus 36 deb yozsak bo'ladi. Umum xaraj bersak bunga kosinus 36 dan bo'ladi. Biz tepa nima nisa deyapti bizda? Kosinus 36, kosinus 72, sinus 36, sinus 72 taqsim kosinus 36. Hop, tepa bizga kosinus 72 minus 36 nisa deyapti. Pastdan kosinus 36 bo'lsa shu ko'rinishda bo'ladi. Javobimiz 1 chiqadi bunda ham. B variantga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, buni yoyamiz qisqa ko'paytirish formulasi bo'yicha. Kosinus kvadrat 39, 2 kosinus 39 va kosinus 21, kosinus kvadrat 21 plus sinus kvadrat 39 plus minus bo'ladi. 2 sinus 39 sinus 21 va sinus kvadrat 21. Mana shu ko'rinishga kelib oldik. Endi ikkita chekka mana bu. Mana bu yig'indisi 1 ga teng. Buni yig'indisi 1 ga teng. Demak, 2 bor shu yerda. Va 2 ni qavsini tashqariga chiqarib yuborsak bo'ladi. 2 ni qavsini tashqariga chiqarib yuborsak, qavs ichida kosinus 39 kosinus 21. Sinus 39 sinus 21. Hop, bizga bu 2 plus 2 kosinus 39 plus 21 60 bo'ladi. 2 plus 2 1 taqsim 2 bo'ladi. Ikkalasi qisqarib ketganda 3 qoladi. D javob variantimizga to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, mana bu yerda sinus alfa 5 taqsim 13
bozilgan. Demak, kosinus alfa teng bo'ladi 12 taqsim 13 ga. Alfa ikkinchi chorak bo'lguncha kosinus manfiy bo'ladi. Hozir kosinus beta 4 taqsim 5 bo'lsa, sinus beta 3 taqsim 5 bo'ladi va bu 4-chi chorak teng bo'lgani uchun sinus ham manfiy bo'ladi, sinus beta ham. Buni yoyib yuboramiz. Yuborsak nima bo'ladi? Sinus alfa kosinus beta minus sinus beta kosinus alfa bo'ladi. Sinus alfa o'rniga tayinli qiymatni qo'yamiz 5 taqsim 13. Kosinus beta o'rniga 4 taqsim 5. Sinus beta o'rniga minus 3 taqsim 5. Va kosinus alfa o'rniga minus 12 taqsim 13. Ikkala ikkita minus plus bo'lib ketdi. Tepa 20 minus 36 taqsim 65. Tepa javobimiz minus 16 taqsim 65 degan variant bo'lar ekan. Navbatdagi savolga o'tib olamiz. Bu yerda ikkalasidan ham sinus 40 bilan kosinus 50. Bu sinus 40 degani qavsini tashqariga chiqarib yuboramiz. Sinus 40 qavsini tashqariga chiqarsak qavs ichida nima qoladi? Qavs ichida sinus 35 kosinus 53 kosinus 30 kosinus 37 sinus 53. Bu bizga sinusni yig'indirsak beradi. Sinus 37 plus 53 bo'ladi-yu. Sinus 90 da 1 ga teng, demak sinus 40 da o'zi bo'lar ekan javob. A variant. Xo'sh, endi mana buni yoyib yuboramiz. Tangens alfa tangens beta 1 minus tangens alfa va tangens beta. Agar tangens alfa tangens beta sonlar tenglama yechimlari bo'lsa, demak bu x1 bu x2 bo'lsa demoqchi. Bu holda x1 plus x2 1 minus x1 x2 dan foydalansak bo'ladi. Beta teoremasiga tushirmoqchi bo'lsak 2 ga bo'lib yuborishimiz kerak. 2 ga bo'lib yuboryapmiz. Tepa x1 bilan x2 ni yig'indirsa beta teoremasi ko'ra 9 taqsim 2 ga teng, ya'ni 4.5 desak bo'ladi. 1 minus ko'paytmasak esa 2.5 ga teng. Yo'q, hisoblaymiz. 4.5 dan 1.5 minus 3. Keyingi savolga to'xtalib o'tamiz. Tak, 124 gradusni to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Sinus 124 nima desak bo'ladi? Sinus 90 plus 34 desak bo'ladi va bu bizga kosinus 34 beradi. Ikkinchi chorak sinus musbat, shuncha musbat oldik. 236 nima desak bo'ladi? Sin kosinus 180 plus 56 desak bo'ladi. Shunda bu minus kosinus 56 bo'ladi. Nom o'zgarmaydi. Uchinchi chorak bo'lganligi uchun faqat manfiy bo'ladi. Demak, o'rniga qo'ydik. Endi nima bo'ladi tepa? Mana buni o'rniga kosinus 34 yozyapmiz. Buni o'rniga minus kosinus 56 yozyapmiz. Faqat minus bo'lgancha oldingi mana plus bo'lib ketar ekan. U hol tepa nimani beryapti? Tepa sinus 56 plus 34 beryapti. Tepa 90 gradus 1 ga teng ekan tepa. Endi pastchi. Xo'p, 28 joyda 178 bilan 208 bilan shug'ullanamiz. Xo'sh. Endi kosinus 90 plus 88 deb olsak bo'ladi. 178 shunda ikkinchi chorak bo'lganligi uchun nomi o'zgaradi. Sinus 88 gradus bo'ladi. Xo'p, 208 gradus esa 180 plus 28 desak bo'ladi. Uchinchi chorak bo'lgani uchun minus bo'ladi, nomi o'zgarmaydi. Sinus 28. Ikkalasida minus bo'lgani uchun plus bo'ladi. Demak, mana bu sinus 28, 88, bu sinus 28 bo'lyapti. Shunda pas kosinus 88 minus 28 beryapti. Bu 1 taqsim 2 ekan. Kosinus 60 gradus 1 taqsim 2. Javobimiz 2 ga teng bo'lar ekan. Keyingi savol 19-chi savolga to'xtalib o'tamiz. 19-chi savol tepani yoyib yuborsak bo'ladi. Losi 2 kosinus alfa va minus 2 kosinus 45 gradus kosinus alfa minus sinus 45 gradus sinus alfa barobar los 2 kosinus alfa minus bu ham los 2 taqsim 2 los 2 kosinus alfa bo'ladi plus los 2 sinus alfa bo'ladi. Demak los 2 sinus alfani o'zi tepa shu los 2 sinus alfani o'zi chiqdi. Endi pasti 2 sinus 45 ham xuddi shunday qilib chiqsak bo'lar ekan. 2 sinus 45 kosinus alfa plus kosinus 45 sinus alfa los 2 kosinus alfa los 2 sinus alfa davomida minus los 2 sinus alfa qisqarib ketdi. Los 2 kosinus alfa bo'ladi, bu tangens alfani beradi. Unda javob variantimiz 20-chi savol. 20-chi savol. Hop, tangens 50 gradusni 45 plus 5 plus alfa deb belgilab olsak bo'ladi. Mana buni x deb belgilamoqchimiz, shuning uchun buni ham x deb belgilab olsak bo'ladi. Demak, tangens 45 plus x bo'lyapti. Tangens 45, tangens x. 1 minus tangens 45,
tangens x. Shuna 1 plus tangens x, 1 minus tangens x degan narsa qoladi. Cosens x agar 3/5, ya'ni 0,6 3/5 bo'lsa, tangens x teng bo'ladi 4/3 ga. Faqat 1 plus 4/3 1 minus 4/3 bo'ladi, tepa 7/3 bo'lsa, past minus 1/3. Minusdan chiqyapti, minus 7 degan javob variantimizga mos kelar ekan. Xo'sh, navbatdagi savolga o'tib olamiz. Keyingi savolimiz, demak, bu yerda tangensi yoyvorsak bo'ladi. Tangensi yoyvorilsa, cosins bu yerda sins alfa taqsim cosins alfa sins beta. Endi buni hisoblab olsak bo'ladi. Cosins alfa cosins beta, bunga cosins alfa bo'ladi, bu mahraj. Cosins beta minus sins alfa sins beta. Asl cosins alfa. Beta sins beta sins alfa taqsim cosins alfa cosins beta. Mana cosins alfa bo'lsa, sins beta cosins alfa sins alfa sins alfa cosins beta taqsim cosins alfa. Tepa sinus alfa plus betani bersa, past cosins alfani o'zi. Mana bu yerda ham cosinus alfa plus betani berar ekan, taqsim cosins alfa o'zi. Ikkalasini nisbatini olishimiz kerak, qisqartirsak, demak tangens alfa plus beta bo'ladi. B variantimizga mos kelar ekan. Keyingi savolimiz tangens alfa plus betani top degan ekan. Tangens alfa plus betani topishga harakat ko'ramiz. Demak, tangens alfa plus tangens betamiz bu 3 ga teng ekan. Katangens alfa plus katangens betamiz 4 ga teng ekan. Xo'p, buni quyidagi tartibda yozsak bo'ladi. Katangens alfa katangens betani 1 taqsim tangens alfa 1 taqsim tangens beta deb yozsak bo'ladi, barobar 4 ga teng. Umumiy maxraj beradigan bo'lsak, tangens alfa tangens beta, past esa tangens alfa yu tangens beta bo'ladi, barobar 4. Mana biz 3 ga teng bo'lsa, tangens alfa bilan tangens betani ko'paytmasi 3/4 bo'ladi. Demak, buni yoysak nima bo'ladi? Bu tangens alfa tangens beta bo'ladi. Maxrajda esa 1 minus tangens alfa tangens beta bo'ladi. Xo'p, tepa 3 ga teng bo'lsa, 1 ayrilgan, tangens alfa tangens beta ko'paytmasi 3/4 bo'lyapti. Natijada 12 degan javob kelib chiqar ekan. 12 degan javob variantimiz shunda A variantga to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, 2x x plus y ni a, x minus y ni b desek, demak tangens a teng 6 ga, tangens b teng 3 ga desek bo'ladi. X plus y a, x minus y b bo'ladigan bo'lsa, ikkalasini qo'shib boramiz. Shunda 2x teng bo'ladi a plus b ga. Mana 2x o'rniga a plus b ni qo'yamiz. Demak, tangens a plus b, shunda tangens a tangens b. 1 minus tangens a va tangens b. Tangens a tangens b. Xo'p, endi tangens a nimaga teng edi? 6 plus 3 1 minus 6 ko'paytiruvchi. Tepa 9 bo'lsa, past minus 17. C variantga to'g'ri kelar ekan. Keyingi savol, ikkalasini ham kvadratga oshirib qo'shib yuboramiz. Demak, kvadratga oshiradigan bo'lsak, buni ham kvadrat, buni ham kvadratga oshiryapmiz. Shunda sinus kvadrat x sin x cosinus x sin x cosinus y sinus kvadrat y barobar a kvadrat. Hop, cosinus kvadrat x plus 2 cosinus x cosinus y cosinus kvadrat y barobar b kvadrat. Qo'shib boradigan bo'lsak, bu ikkalasi 1 ga teng, bu ikkalasi ham 1 ga teng, bu ikkalasidan 2 ni chiqib ketsak, qavschi cosinus x cosinus y plus sinus x sinus y barobar a kvadrat plus b kvadrat. 2 plus 2 bu cosinus x minus y ni bersa bo'ladi, a kvadrat plus b kvadrat. Endi 2 cosinus x minus y barobar a kvadrat minus b kvadrat minus 2 bo'lingan 2 desak bo'ladi. A kvadrat plus b kvadrat minus 2. Bu qaysi javobga? A variantga mos kelar ekan. Xo'sh, navbatdagi savolga o'tib olyapmiz. Keyingi savolimiz sinus alfa plus betani top degan. Sinus alfa bilan sinus betani ko'paytmasi bor, alfa bilan betani ayirmasi esa, demak bizda pi taqsim 6 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, yaxshi, ikkita taraf sinslab yuborsak mana buni.
Bunu hem sinüsleyemiz, bunu hem sinüsle bir borsak buralım. Şimdi sinüs alfa kosinüs beta minus sinüs beta kosinüs alfa. Sinüs bir taksım oldu, bir taksım iki geteyim. Bana bunu yoyduk. Hoş. Şimdi bana bunu niçin geteyim de bayit yaptır bu. Sinüs alfa kosinüs beta minus bir taksım sakız, bir taksım iki. Sinüs alfa kosinüs beta teyim buladı. Hurt. 5 taksım 8. 5 taksım 8. Yaxşı, demek bunu yoyganımızda ne buladı? Yoysak sinüs alfa plus beta. Yoysak kosinüs sinüs alfa kosinüs beta. Kosinüs alfa sinüs beta buladı. Hop, mana bu uzun tayyor. Niçe getengiligi? 5 taksım 8 geteng. Bu yam tayyor. Niçe getengiligi? 1 taksım 8 geteng. 6 taksım 8. Okey, 3 taksım 4. Hoş. Altıncı soru götürmüş. Altıncı soruldu. Hoş. Bana bir daha gel. İki bugün de acayip iş bugün bulardı. Haş ikini basalık koyduk. Demek iki bu bizgen bana verildi. Bu bizgen aytelik sinüs kosinüs 30 gradisi verildi. Kosinüs 30 gradisi loş taksım 2 geteyim. Sinüs 30 gradisi deyim loş taksım 2 geteyim. Tipe. Tipe 4 kosinüs 50 turbusu pas 2 bo'yini kosinus 30, kosinus 20 tur, sinus 30, sinus 20 tur. Sinus 50 tur, kosinus 50 tur. Formulasi bo'lsa, qisqartirsak toza 2 qoladi. B javob variantimiz. Navbatdagi savol, yoyvorsak bo'ladi yoysak. Demak, buni sinus alfa plus 60, sinus alfa kosinus 60 qo'shilgan sinus 60 kosinus alfa plus sinus alfa kosinus 60 ayrılgan sinüs 60 kosinüs alfa. Bu bilan bu qisqarib ketadim. Qisqarib ketadi. Sinüs bu 1 taksim 2, ya'ni yarım. Demek barobar sinüs alfa 10 ga teng bo'lar ekan bu. Makhraj ham xuddi shunday qilib yuborsak bo'ladi. Kosinüs alfa kosinüs 60 minus sinüs 60 sinüs alfa plus kosinüs alfa kosinüs 60 plus sinüs alfa sinüs 60. Ben kosinüsü birerken tozlar. Kosinüs alfa biradı. Kosinüs alfa birse bize neden soruyor? O zaman tangens alfa o zaman bu demek ki tangens alfa gittiğim bu lepti. Tangens alfamız 5 taksım 12 bulsa sinüs alfamız 5 taksım 13 buladı. Kosinüs alfamız 12 taksım 13 buladı. İki arası yanısı 17 taksım 13 buladı. Sa javob variantimiz. Birinchi chorak bo'lganligi uchun ish orasiga e'tibor bermadik. Mana bu yerda birinchi chorak deb aytib ketilgan. Xo'sh. Navbatdagi savol. Bizdan bu yerda savol so'ralgan. Sinus x demak, cosinus x sinus y tayyor bu yerda. Yoyvorsak bo'ladi va proporsiya qilsak bo'ladi. Keling, proporsiya qilib yoyvoramiz. Proporsiya qilsak 4 kosinus x sinus y teng bo'lsin 3 sinus x kosinus y. Kosinus x sinus y desek bo'ladi va kosinus x sinus y ga bo'lib boramiz. 3 kosinus x sinus y ga bo'lsak bu nima bo'ladi? Kosinus x sinus y ga bo'lsak tangens x taqsim tangens y bo'lar ekan. Bunisi esa 1 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, yaxshi. Demak 4'ni 3 ga bo'lamiz va 1 ni ayib tashlaymiz. Tangens x taqsim tangens y ga keladi shunda. 1 taqsim 3 bo'ladi. Xo'sh. Endi mana bu yerda 1 plus tangens x 1 plus tangens y barobar 2 ga teng agar x plus y 45 ga teng bo'lsa. Bu ayniyatni isbotini o'zingizga qoldiramiz. Mana bu ikkalasini yig'indisa 2 ga teng bo'ladi 35 gradusga. Alhamdulillah. 35 gradusga 30 gradusni qo'shsak, ming bor zo'r. Bu 2 ga teng bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda ham 30 20 gradusga 25 gradus qo'shsak 45 bo'ladi bu. Ikkalasini yig'indirsak ham 2 ga teng bo'ladi. 2 kare 2 4. Keyingi savolga o'tib olamiz. Keyingi savolimizda tangens alfa plus tangens beta va deylik, mana tangens alfa plus beta bitta x deb belgilab olsak, tangens
x plus gamma desek, tangens x plus tangens gamma. Bir minus tangens x, tangens gamma. Ama birinci tangens alfa plus beta hisoblab olamiz. Tangens alfa plus tangens beta hisoblab olsak, tangens alfa yu tangens beta. Bir minus tangens alfa yu tangens beta. Bir taqsim 2 plus bir taqsim 3. Bir minus bir taqsim 2, bir taqsim 3. Javob birga teng bo'lar ekan. Demak, tangens x birga teng degani bu. Tangens x birga teng bo'lsa, 1 plus 1 taqsim 5, 1 minus 1 taqsim 5, 6 taqsim 5, 4 taqsim 5. Javobimiz 1.5. Bu variant. Sinus beta minus alfa. Demak, sinus beta minus alfa. Bo'lingan. 1 minus tangens alfa yu katangens beta plus sinus alfa plus beta bo'lingan 1 plus tangens alfa yu katangens beta. Ana shu ko'rinishdagi savol kelyapti. Xo'p, yaxshi. Demak, birinchi qavsni hal qiladigan bo'lsak, sinus beta minus alfa, demak buni sinus beta minus alfani o'zini yozib turamizda. Mahraji tangensi sinus alfa taqsim kosinus alfa. Buni esa sinus kosinus beta taqsim sinus beta deb umum maxraj berib hisoblaymiz. Sinus beta minus alfa kutib turadi. Pastda esa umum maxraj bunga kosinus alfa sinus betani bersa, shunda sinus beta minus alfa tepada formulasi hosil bo'libdi. Pastda kosinus alfa yu sinus beta hosil bo'libdi. Demak, bu bilan bu qisqargandan keyin kosinus alfa sinus beta bo'ladi. Birinchisi tayyor. Birinchisi tayyor. Ikkinchisiga o'tib olamiz endi. Ikkinchisi demak, bunda ham xuddi shu ishni qiladigan bo'lsak, sinus alfa plus beta mahrajida 1 plus sinus alfa taqsim kosinus alfa sinus beta taqsim kosinus beta taqsim sinus beta. Demak, bunga kosinus alfa sinus betani bersak, tepa sinus alfa plus beta, pastda esa kosinus anaqaroq sinus alfa plus betani bildirar ekan, mahrajda esa kosinus alfa sinus beta qoladi. Bu bilan qisqarib ketsa, yana kosinus alfa sinus beta bo'lar ekan. Xo'p, yaxshi. Buni ham tayyorlab oldik. Bu ham tayyor. Endi ikkalasini chiqqan bir qo'shishimiz kerak. Demak, kosinus alfa sinus betaga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Shunda kosinus alfa sinus betani 2 D varianti bizga mos kelar ekan. Xo'p, bu tayyor bo'ldi. Endi keyingi savolimiz. Ildos 3 taqsim 2, 1 taqsim 2 ko'rinishda yozib olamiz buni. 2 ni qavsini tashqari chiqarib yubordik. Xo'p, bu bizga aytaylik sinus kosinus 60 gradus, 30 gradus beryapti. Bu sinus 30 gradus beryapti. Xo'p, mana bu sinus 75 kosinus 15 gradus desiz bo'ladi. Demak, kosinus 30 plus 15 gradusga tushar ekan 2. Ildos 2 taqsim 2 bo'ladi, chunki bu 45 beryapti. Sinus kosinus 45 da ildos 2 taqsim 2 bo'ladi-yu, javob ildos 2 bo'ladi. S variantga to'g'ri kelar ekan. Endi yoyib yuboramiz buni. Yoyib yuborsak bo'ladi. Sinus kvadrat alfa, x sinus alfa, sinus beta, sinus kvadrat beta, kosinus kvadrat alfa, 2 kosinus alfa, kosinus beta, kosinus kvadrat beta. Bu birga teng, bu ham birga teng. 2 bo'ladi. Xo'p, mana buch. 2 ni qavsini tashqari chiqarsak sinus alfa 2 ni qavsini tashqari chiqarsak bu kosinus alfa minus betani kesatyapti. Sinus alfa sinus beta, kosinus alfa kosinus beta. Xo'p, 2 plus 2 alfa minus betani o'rniga 2 pi taqsim 3 qo'ydigan. Kosinus 2 pi taqsim 3 qo'ysak bu 2 2 minus 1 taqsim 2 bo'ladi. Ikkala qisqarib ketib javobimiz 1 ga teng bo'ladi. Va javob variantimiz. İkisi tarafı tangenslab yuboramiz 14-cü savolimizda. Tangenslab yuborilsa bu ma'noni beradi bizga. Tangenslab yuborilsa tangens alfa, tangens beta, 1 minus tangens alfa va tangens beta teng pi taqsim 3 da bu 1 ildos 3 o'ziga teng bo'ladi. Tangens alfamiz 1 ildos 3 plus jabroqa jiddiylashish shart emas ekan. Ha, mayli. X taqsim ildos 3 1 minus 1 taqsim ildos 3 x taqsim ildos 3 barobar ildos 3. Xo'sh, umumiy mahraj nima bo'ldi? Umumiy mahraj tepa uchun 1 plus x ildos 3 bo'ladi. Past uchunchi 3 dan ayiramiz turri x, bu x da taqsim 3.
barobar los 3. Shunda 1 1 1 qisqartirsak bo'ladimi? 1 plus x bu tarafga ko'paytirsak 3 minus x. 2x barobar 2. X barobar 1. Buni yana bir ixchamroq yo'li bor ekan, buni ham mana shuni ishlasagan bo'lardi. Ya'ni nima bo'lardi desak, mana bu qachon 1 tasmil dos 3 ga teng? Hop, 30 gradusda. Bu nechiga teng? Hop, 60 gradus. Hop, 30 gradus bo'lsa, bu yerda ham 30 gradus bo'ladi. Agar bu 30 gradus bo'lsa, demak, tangiz bu yerda ham 1 tasmil dos 3 ga teng, x 1 ga tengligi kelib chiqadi. Hech qancha vaqt ketmas ekan. Mayli, bir bahonada eslab oldik. Hop, tangiz alfa plus pi taqsim 4 1 taqsim 5 bo'lsa, katangiz alfa nimaga teng deyapti? Yoyib chiqamiz. Tangiz alfa tangiz pi taqsim 4. 1 minus tangiz alfa tangiz pi taqsim 4 barobar 1 taqsim 5. Bu tangiz alfamiz x desek, x plus 1 1 minus x barobar 1 taqsim 5. Proporsiya qilamiz. 5x plus 5 1 minus x. 6x barobar minus 4. X barobar minus 2 taqsim 3. Bizdan katangiz so'ragan uchun o'rni almashtirib yozib qo'yamiz. Minus 3 taqsim 2. Biz chunki tangens x topdik, tangens alfani topdik. Hop, endi bu a kvadrat minus b kvadratni quyidagi tartibda yozib yuboramiz. Tangens 5 pi taqsim 24 minus tangens pi taqsim 24. Ana. Ikkinchisida esa tangens 5 pi taqsim 24 plus tangens pi taqsim 24. Shunda a kvadrat minus b kvadrat kelib chiqadi. Past uchun esa 1 plus tangens bunga ham a kvadrat minus b kvadratni yoyib chiqsak bo'ladi. Faqat endi bu yerga plusligini olamiz. 1 minus tangens 5 pi taqsim 24 tangens pi taqsim 24. Bu to'liq mana bu bitta formula. Tangenslar ayirmasi. Bu tangenslar ayirmasi deb aytadi. Tangens argumentlar ayirmasi. Tangens argumentlar yig'indisi. Formula kelyapti. Endi bu qo'sh formulalar bo'yicha hal qilsak bo'ladi. Tangens 5 pi taqsim 24 dan olib tashlaymiz pi taqsim 24 ni. Tangens 5 pi taqsim 24 ga qo'shamiz pi taqsim 24 ni. Shunda bu tangens 3 4 pi taqsim 6 bo'ladi. Bu esa tangens 6 pi bo'lsa pi taqsim 4 bo'ladi. Pi taqsim 6 degani bu 1 taqsim 3 degani. Bu 1 degani. Javobimiz 1 taqsim 3 o'zi bo'ladi. A variantimizga mos. Kelar ekan. Xo'p, endi keyingisi. Keyingisini hal qilishimiz mumkin. Xo'sh, bu yerdan nimani hal qilamiz? Bu yerdan sinus alfa bitta yoyib yuborib, bitta proporsiya qilsak bo'ladi menimcha. Sinus 30 gradus cosinus alfa minus cosinus 30 gradus sinus alfa taqsim sinus 30 gradus cosinus alfa cosinus 30 gradus sinus alfa 1 taqsim 4. Xo'sh. Bitta proporsiya qilib hal qilsak bo'ladi. Proporsiya qilyapmiz. Bu 1 taqsim 2 ga teng. To'rni ko'paytiramiz shu yerga. Shunda 4 2 cosinus alfa bo'ladi. Bunga 2 ildosti 3 sinus alfa bo'ladi. Barobar. Bunda 1 taqsim 2 cosinus alfa ildosti 3 taqsim 2 sinus alfa bo'ladi. Sinus bu tarafga kelsin, cosinus bu tarafga kelsin. Shunda 2 cosinus alfa minus 1 taqsim 2 cosinus alfa barobar minus 2 ildosti 3 sinus alfa minus 3 taqsim 2 sinus alfa. Xo'sh, bu 3 taqsim 2 cosinus alfa bunda esa minus 2 bo'lsa 4 minus 5 taqsim 3 sinus alfa bo'ladi. Xo'sh, nimalarni qisqartirsak, ikkilarni qisqartirishimiz mumkin. Bizda tangens so'ralgan bo'lgani uchun cosinus bu tarafga, buni bu tarafga bo'lib yuboramiz. 3 minus 5 ildosti 3 tangens alfa. Shunda ildosti 3 taqsim 5 degan javob bo'ladi. Bu B variantimizga mos kelar ekan. Xo'sh,
Navbatdagi savolimiz 18-savol bo'lyapti. 18-savolda aytadiki, sinus kvadrat 24 bo'lsa, sinus kvadrat 24 bo'ladigan bo'lsa, sinus 84, sinus 36 hal qilishimiz kerak bo'ladi. Endi buni kosinus 48 taqsim 2 1 taqsim 2 sinus bir marta qo'shiladi 84 plus 36 kosinus 48 minus kosinus qo'shilsa 120 bo'ladi. Bu yerda minus kosinus 48 bilan u qisqarib ketadi. 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 2 oldingiz bilan plus bo'lib ketadi. Demak 1 taqsim 2 1 taqsim 4 3 taqsim 4 B variantimiz bo'lar ekan. Qo'shish formulasiga qanday qo'shish formulasi bilan keltirib chiqarish mumkin deb fikr bo'lib qoldi. Bu ko'paytma va ikkilangan burchak orqali hal qilinyapti. Xo'p, mayli. Balki biz bilmaydigan yana qo'shish formulasi orqali qandaydir usuli bor mi? Mana buni 60 34 desa, 60 + 24 deyilsa, buni esa 60 - 24 deyilsa, shundan kelsa ham bo'lar ekan. Demak, ketdi sinus kvadrat 24, buni yozsak bo'lar ekan, sinus 60 + 24, buni esa sinus 60 - 24. Qo'shish formulasi usuli orqali ishlayapmiz. Bu ikki ko'paytma va boshqa usulga ketdik, xolos. Endi buni mana beradi bizga sinus kvadrat 24. Bu plusligi, bu minusligi e'tibor beryapsiz, shuncha sinus kvadrat 60, kosinus kvadrat 24 minus sinus kvadrat 24 kosinus kvadrat 60 desek bo'ladi. Xo'p, shunda bu 3 taqsim 4, bu 1 taqsim 4, ikkalasini demak kvadratlar bo'lgandan keyin shunda ikkalasida ham demak sinus kvadrat 24 plus 3 taqsim 4 kosinus kvadrat 24 havs qilmay qo'yaylik, minus 1 taqsim 4 sinus kvadrat 24 bo'ladi. Mana bundan buni ayirib tashlasak 3 taqsim 4 sinus kvadrat 24 bo'ladi. 3 taqsim 4 kosinus kvadrat 24. 3 taqsim 4 qarshisini tashqari chiqarilsa, sinus kvadrat 24 plus kosinus kvadrat 24 birga teng bo'ladi 3 taqsim 4. Bu javob. Mana ikkinchi holatini ham qarab chiqdik, ikkinchi vaziyatini ham. Xo'sh, yaxshi, davom etamiz. Endi bu boyagidek a kvadrat minus b kvadratga tushar ekan bu ham. Demak, kosinus kvadrat 60 kosinus alfa minus sinus kvadrat 60 sinus kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. Hadma had bo'lib olsak 4 kosinus kvadrat 60 minus sinus kvadrat 60 ko'paytirgan tangens kvadrat alfa 4 1 taqsim 4 3 taqsim 4 tangens kvadrat alfa bu 2 taqsim 5, buni kvadrati 4 taqsim 25 bo'ladi. 4 bilan 4 qisqarib ketsa, 4 qavsni ochib yuborsak ham bo'ladi. 1 minus 12 taqsim 25, 13 taqsim 25 bo'ladi ekan. 13 taqsim 25, agar 4 ko'paytiriladigan bo'lsa, 0.52 ekan. A javob variantimiz va so'nggi savol.
Oş, x plus y de top degen. Bizde cosinus x, cosinus y iki taksım üç geteyim. Hop. Sinüs x, sinüs y ise bir taksım tur geteyim. Bitti ayrı borsak ikkalasını. Cosinus x minus y de bir adı. Ayrı borsak ikkalasını. Cosinus x plus y de bir adı. Yani iki taksım üçten bir taksım tur ayıramız. Umumi makhraç. Bunga turtadan, bunga üçtadan olsa sakız. Beş taksım on iki buladı. Sinüs x plus y neyse. Bana bu 5, bana bu 12 bulsa, burası a'nı topuşumuz gerek. A kvadrat 25, burası 44. A kvadrat ten burası 19. Demek a burası 19 var. Dostu burası 19 taksım 12. S variantımız gibi mos gelerek. Şu bulan dostlar, şu bu mavzu hastalığı da verilgen. Testlerim tahliye uzun hastalığı etti. O zengiz eflatı kılın. Sarabat